Ona allasidan yurakka singib, qalblarni yoritib olib kirgan nur. Ona tili asli millatning ruhi, jonu jahoningga baxsh etar surur. Til millat ko'zgusi. Gar boqsang unga, ko'hna tarix aksi bo'lar namoyon. Qudratli kuch bo'lib maqsadlar sari xalqni birlashtirar manzillar ravon. Istiqlol oftobi porlagan kundan humo kabi ko'kka ayladi parvoz. Vatan kabi qadri ulug'vor bo'lgan ulus ona tilin etkaydir e'zoz. Mahmud Qoshg'ariyning qadim lug'ati so'zlar salmog'iga bo'ldi sarmoya. Hibbatul haqqoyiq, devoni hikmat, turkiy til tog'ida eng yuksak qoya. Uch daryo suvidan qonib simirib, bir nihol gurkirab azim bog' bo'ldi. Shohning farmonida bitilgan bitik Navoiy ko'ksida faxr tog' bo'ldi. Avloniy, Qodiriy, Behbudiy fitrat. Savodli etdilar Turkiston elin. Ilm, erk mayog'in yuksakda tutib, dunyoga tanitdi sof turkiy tilin. Uvaysiy nodira satrlarida momolar ziynati aks etar mudom. Zulfiya, Halima, enaxonlarning qalamida tilga cheksiz ehtirom. Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuksak minbarida yangragan tilim, bunda oqil sarbon yetaklab borar nurli kelajakka intilgan elim. Turkiy til sehriga oshufta bo'lib, kimdir ash'or bitdi, kimlardir qo'shiq, davlat madhiyasin kuylaydi xalqim Abdulla Orifning mehridek jo'shib. So'zlar latofatin har varog'ida erkin o'g'ling bitgan tilimiz sehrin iftixorla aytgum, baralla aytgum: ona tilim mening faxrim, g'ururim. O'zbekiston muborakdir senga yangi manzil, O'zbekiston, shukur, yana oyoqdamiz ku.